Bugun ko'plab insonlar ma'lumotlarni, yangiliklarni asosan internet sahifalari, ijtimoiy saytlar orqali olishmoqda desak, menimcha xato bo'lmaydi. Internetga rujuq qo'yayotgan yoshlar esa juda ham ko'pchilikni tashkil etadi. Bundan ayrim uchar kimsalar foydalanishga urinayotganligi ham bor gap. Ana shunday internet firibgarlaridan biri o'z tengdoshlari va boshqa yurtdoshlarimizni Instagram ijtimoiy tarmog'i orqali chuv tushirdi. Qashqadaryolik talaba qiz Instagram ijtimoiy tarmog'idagi telefonlar savdosi bilan shug'ullanuvchi sahifada qo'yilgan e'lon orqali iPhone X rusumli telefon apparatini sotib olmoqchi bo'ladi. U kreditga sotib olish uchun dastlab 150 AQSh dollari to'lagan. 3 kundan so'ng unga e'lon egasi qo'ng'iroq qilib, aksiyada g'olib bo'lgani, yana 430 AQSh dollari to'lasa, iPhone 12 Pro Max'ga ega bo'lishini aytadi. Yana 3 kundan keyin aytibdi. Xohlasam dedi, yana mana shu obshi 580 dollar umumiy summa bersang dedi. Ham u telefon X ham 12 Pro Max olasan dedi. Keyin bo'pti dedim, berdim pulda. Ya'ni kenayim orqali 130 dollar, opam orqali 200 dollar, hammasi o'zimni pullarim, ular orqali berdirib yubordim. Kelishuvga ko'ra, oradan bir hafta o'tgach talaba qiz telefon apparatini olishi lozim edi. Ammo hammasi shundan so'ng boshlandi. E'lon egasi qizga turli bahonalar bilan telefon apparatini berishni paysalga soladi, lekin o'z o'rnida pulni ham qaytarishni xohlamaydi. Bir hafta o'tdi, bo'lmadi. Qani telefon desam, voy, okam tamoshada ishlaydi, hozir tovar o'tmayapti, naqa sal kutib turgan, u bu dedi. Mayli dedim. Keyin yana bir hafta kutdim. Uje qaradim, aldanganim bildim. Meni telefonim ko'tarmaydi, haqoratli so'zlar, kim nimalar deb tashadi. Ushbu voqealardan so'ng talaba qiz Toshkentga kelib, ichki ishlar organlariga murojaat qiladi. Olib borilgan surishtiruvlar natijasida Instagram ijtimoiy tarmog'idagi e'lon egasi ilgari ham sudlangan Abdulla Xo'ja ismli shaxs bo'lib chiqdi. U qiz bilan gaplashib yurdi u bilan. Payt vaqt telefon qilib, telefonni gaplashib, men aytdim, uni ishandim. Taldim, mashinaning o'rtada dedim. Tar yolg'on aralashib qo'ydi, menim kendim. Mashina bo'lib qoldi dedim. Azgincha vaqt dedim, men o'zim qilib beraman pulni suvda xolisa. Mazkur shaxs talaba qizdan tashqari Toshkent shahridan bo'lgan bank xodimini ham xuddi shu yo'l orqali ishonchiga kirib, undan ham 400 AQSh dollari olgani ma'lum bo'ldi. Bundan tashqari, ushbu Abdulla ismli shaxs Instagram ijtimoiy tarmog'i orqali Toshkent shahar va Toshkent viloyatidan juda ko'plab fuqarolarni xuddi shu usulda aldaganligi aniqlandi. U holatlar bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.